Bugungi kunda Xalq bank tomonidan aholiga bank xizmatlarini ko'rsatish sifatini oshirish va mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida aholi gavjum joylarda bank xizmatlari markazi tashkil etilmoqda. Ana shunday markazlardan biri Sergeli dehqon bozori hududida ish boshladi. Markazning ochilish marosimida bank mutasaddilari ishtirok etib, mijozlarga yangi xizmatlar xususida ma'lumot berishdi. Ta'kidlanishicha, mazkur markazda yuridik va jismoniy shaxslarga keng ko'lamli bank va konsalting xizmatlari ko'rsatiladi. Xususan jismoniy shaxslar uchun mikroqarz, overdraft va boshqa kreditlarni rasmiylashtirish, plastik kartochkalarni ochish imkoniyati yaratiladi. Respublikamiz bo'yicha jami 25 ta bank xizmatlari markazi ochildi. Yil yakuniga qadar biz yana o'sha bank xizmatlari markazini ochishni davom ettiramiz. Bundan asosiy maqsad tuman va shahar hududlari filiallarida uzoq masofada joylashgan, ya'ni tog'li hudud, xalqimiz ovora bo'lib, sarson bo'lib bormaydi. Biz aholi gavjum joylarida, pasyolkalarda, tumandan uzoq bo'lgan joylarda bank xizmatlari markazini ochamiz. Bu nima beradi xalqimizga? Bu birinchidan vaqtni tejaydi, ikkinchidan yo'l xarajatlarini kamaytirishga olib keladi va joyida tez va sifatli mijozlarimizga, xalqimizga xizmat ko'rsatishni tashkil qilish ishlarini beradi. Ushbu markaz bankomatlar bilan ta'minlangan bo'lib, dam olish kunlarisiz sutkasiga 24 soat faoliyat ko'rsatadi. Bozor aholisi hamda xaridorlar haftaning istalgan kuni bankomat xizmatidan foydalanishi, kommunal, uyali aloqa operatorlari, internet va boshqa xizmatlar uchun to'lovlarni amalga oshirishi mumkin. Mana hozir kelib juda ham xursand bo'ldim, chunki uzog'imiz yaqin bo'ldi. Bu yerda hozir sharoitlarni o'rgansam juda ham qulayliklar bilan yaratilgan ekan. Mana oldinlar pul o'tkazmalari uchun markazlarga borishimizga to'g'ri kelardi hamda navbatlar borligi hisobiga ozgina noqulaychiliklar bo'lar, lekin bu narsa yana ham bir chiroyli narsa bo'pti deb juda ham xursand bo'ldim. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, Sergeli dehqon bozori hududida 550 ta savdo rastalari, 300 ta savdo va xizmat ko'rsatish nuqtalari hamda tashkilotlar mavjud. Qolaversa, Sergeli avtomobil bozori ham shu hududda joylashgan. Bu esa Xalq bank tomonidan tashkil etilgan markaz ko'pchilikning mushkulini oson qilishidan dalolat beradi. Qayd etish joiz, moliya muassasasi tomonidan bunday markazlar faoliyatini respublika bo'yicha yo'lga qo'yish davom etmoqda. Natijada aholi uchun qulay, tezkor hamda ishonchli bank xizmatlariga bo'lgan talab yaxshilanadi.